Qora rangimiz, qorasi ham judayam богатый, qora baribir ham chiroyli chiqqan, anaqa золото bilan комбинированный ku, judayam chiroyli. Buni bemalol kafe, to'y, bemalol kiysa bo'ladi. Нарядный. Mana hozir to'y sezonga judayam chiroyli. Ko'rinyaptimi? Mana bu yoqda tumachalari ham ajoyib. Xullas, juda оригинальный chiqqan ko'ylagimiz, необычный. Xitoy фабричный material. Judayam yaxshi materialimiz, yumshoq. Марлевочный material judayam yaxshi. Ajoyib chiqqan. Razmerimiz 48 dan 60 gacha. Menga yoqdi, оригинальный chiqqan. Tilla taqinchoqlar bilan to'ylarga zo'r turadi.